insonning ozgina narsaga juda xursand yoki xafa bo'lishi uning qalbi zaif ekanini bildiradi bir kun kelib menga bergan bu tashvishlari uchun allohga shukur qilishimni bilardim degan edi bir do'stim juda mashaqqatli kunlarni boshidan kechirgan edi u mashaqqatlar insonga katta saboqlar berishini uzoq muhokama qilgan edik o'shanda suhbatimiz mobaynida bitta iztirob o'rgatganini ming qahhaha olmasligiga doir ko'p misollar topgan edik oradan ikki yilcha vaqt o'tib do'stim haqligiga guvoh bo'ldim o'sha kunlarning isrobli ko'ringan hodisalari unga qancha katta eshiklar ochganini ko'rib iztirob berib sinaganing uchun senga hamdu sanolar bo'lsin allohim deya shukronalar aytdi o'sha kunlarda do'stimga quyidagi hikoyani jo'natgan edim sinovlar bo'lmaganida robbimiz huzuriga quruq qo'l bilan borgan bo'lardik keksa ayol qadimiy buyumlar do'konidan xarid qilgan finjonini mehmonxonasidagi idish javoniga joylashtirdi finjon shu qadar chiroyli naqshlari go'zal tasvirlari yorqin ediki go'yo oddiy qul ishi emas naq san'at asarining o'zginasi deysiz ammo shu bilan birga bu chiroyli buyumni unchalik qimmatga xarid qilmadi ayol finjondan maftun nigohlarini uzolmas edi shu on kutilmaganda finjon tiliga kirdi menga mahliyo bo'lib termulyapsan a lekin men bunday chiroyli emasdim aslida boshimdan o'tkazganlarim ko'rgan kechirganlarim meni shu ahvolga keltirdi ayol hayratdan tosh qotdi qarshisidagi qahva finjoni gapiryaptimi zo'rg'a o'ziga kelib qanaqasiga tushunmadim dedi ayol men bir paytlar oddiy loy edim bir hunarmand keldi meni qo'liga oldi ezg'iladi tepdi qorishtirdi azoblarga chidolmay bo'ldi iltimos to'xtat degan paytlarim bo'ldi usta kulimsirab yo'q hali biroz bor dedi keyin meni taxta ustiga qo'ydi u yerda ham aylandim aylanaverdim boshim guvurinib ketdi yana hayqirdim iltimos meni bu yerdan qutqar endi chirpirak bo'lishni istamayman usta esa yana tabassum qildi vaqti kelmadi shunday deb meni olovga qo'ydi xumdonning og'zini yopib otashni kuchaytirdi xumdon tuynugidan ko'rib turardim uni olov taftiga chidayolmadim meni yoqib o'ldirmoqchi deb o'yladim xumdon devorlarini ura boshladim usta iltimos bu yerdan chiqar meni deb baqirishga tushdim tuynukdan ko'zim tushganida usta yana kulimsirab o'tirgan edi vaqti bor biror soat xumdonda qolib ketdim so'ng usta meni tashqariga chiqardi xotirjam nafas ola boshladim usta meni ish stoli ustiga qo'ydi va bo'yoq bilan mo'yqalam olib keldi mo'yqalamni sirtimda ohista yurgiza boshladi qitig'im kelib qiqirladim bo'ldi usta bo'ldi qitig'im kelyapti dedim usta yana o'sha javobni berdi hali emas so'ng meni ohista tutib yana xumdonga yaqinlashdi yo'q meni yana xumdonga tiqma deb baqirdim qo'rquvdan o'la yozdim xumdonni ochib meni ichkariga otdi va qopqoqni yopib otashni avvalgidan ikki hissa orttirdi tuynukdan qarab ustaga yolvordim ammo undan faqat o'sha tabassum va javobni oldim faqat bu gal ustaning yonog'ida bir tomchi ko'z yoshi dumalaganini ko'rdim oxirgi soniyalarimni yashayotganimni o'ylayotganimda xumdon to'ynigi ochildi va ustaning uzun barmoqlari meni tashqariga tortdi chuqur nafas oldim o'zim kutgan xotirjamlikka erishdim usta meni eng baland peshtaxtaga qo'ydi va so'radi endi xuddi istaganimday bo'lding o'zingni ko'rishni istaysanmi tasdiq ishorasini berdim ko'zgu keltirdi ko'zlarimga ishonmasdim oynaga qayta qayta qaradim va bu men emasman-ku. men bir parcha loy edim bu aynan sensan dedi usta sen istirob va mashaqqat deb bilganlaring ta'sirida shunday go'zal finjon holiga kelding agar loyligingda obdon ishlamasam qurib ketarding dastgohda aylantirmasam uvalanib tuproq bo'larding qaynoq xumdonga tiqmasam pishmasding bo'yamasam hayotingda rang bo'lmasdi lekin senga haqiqiy kuch va quvvatni ikkinchi marta xumdonga kirganing berdi endi senda men orzu qilgan hamma narsa bor shu onda loy parchasidan finjonga aylangan mening tilimdan uchayotgan so'zlar o'zimni ham hayratga soldi ustam senga ishonmaganim uchun meni kechir menga zarar yetkazasan deb o'ylagandim meni mendan ortiq yaxshi ko'rib yaxshilik qilmoqchiligingni qadrimni narximni oshirmoqchiligingni bilmadim kalta o'ylagandim ammo o'zimni muhtasham san'at asari shaklida ko'rib senga ta'zim etaman men qayg'u va mashaqqat deb bilganlarimni menga ravo ko'rganing uchun minnatdorman ha minnatdorman hunarmand usta idishni alloh taolo insonni mashaqqatlarda toplib mukammal shaklga keltiradi qahring ham lutfing ham xush deyishni hammamiz ham o'rgansak edi tongni qalbdan sevganlar tunni ham qadrlaydilar visol uchun yo'lga chiqqanlar safar mashaqqatlariga sabr qiladilar yo'ldagi qiyinchiliklar visol halovatidan nishona safar mashaqqatini rad etmoq visolni rad etmoq zulmatga toqat qilmaganlarning oydinligi bo'lmaydi muammo bo'lmasin degani hech narsa kerak emas deganidir